eronlik inson haqlari tashkiloti holvashning xabariga ko'ra bu hodisa pokiston va eronning chegara hududida ro'y bergan holvash esa mana shu hodisadan omon qolgan ikki afg'on muhojiriga tayanib bu xabarlarni tarqatgan ularning iddosiga ko'ra 300 ga yaqin afg'on muhojirlari chegarani kesib o'tayotgan paytda ularning aytishlaricha eronlik chegarachilarning uh, hujumiga va vayo pistirmasiga duch kelgan olvashga ko'ra bu hodisadan faqat qirq nafar va vayo ellik nafar omon qolgan va boshqalari esa yo yaralangan va vayoda halok bo'lgan afg'onistonda esa tolibon bu xabarlarni o'rganayotganini aytib rasmiy bayonot chiqarmagan mana endi bu bo... hodisa kimni tomonidan amalga oshirilgani va haqiqiy sonlar qancha ekanliklari ma'lum emas va ma'lum bo'lgani buki hodisa ro'y bergan va hodisa esa afg'oniston chegarasidan ancha uzoqda asosan iron va pokiston hududida ro'y bergan